Allohim. Har safingdan yuzga kirsin, to'y yaxshi o'tsin Allohim. Ko'pkar yaxshi, suyim umr olsin. Hamma zot olsun Allohim. Ey Allohim. Adal momani umrida bo'lsin Allohim. Mana Dilbar momani umrida bo'lsin Allohim. Ey Alloh, Dilfuza kelinni umri uzoq bo'lsin Allohim. Ey Akmaljon sog' salomat. Mustafajon bilan Shafiqjon umri uzoq bo'lsin Allohim. Yuzga kirsin Allohim. Nasib bo'la haqiqatda yana yillar uylar to'y xizmat qilay Alloh. Hammamizni Alloh Adal bobo yuzga kirsin. Dilbar bobo ikkiga kirsin Allohim. Dilfuza sog' yuring, salomat yuring. Alloh huzuriga ey Allohim. Nodir Tosa Mirzo bo'lsin. Panjara Rustam Mirzo bo'lsin Allohim. Ey qarshilar Nodir Mirzo bo'lsin. Hammani ishiga baraka bersin. Hammamizni Alloh. Nodirga qaynotasi Aqshakani. Akmaljon yuzga kiring, uning o'zini ko'ring Allohim. Ey Allohim mana olim boshim, nizom boshim sog' salomat Allohim. Hammamizni Allohim pochchalarim, bolalarim. Kim to'yga keldi, hammasi Alloh. Adam bobo to'ylar muborak bo'lsin. Yuzga kiring, baxtli sog' bo'ling Allohim. Bag'da olib kel, menga olib kel. Domilla bag'da. Domilla bag'da. Mindirmagan buni. Ha? Nimaga? Ha. Mayli. Yo'q, minmaymiz. Minmaymiz. Ha, yoniga turmaymiz. Bu mayli, u otni tushib ketaylik. Assalomu alaykum aziz obunachilar. Mana bugun Yakkabog' tumanini o'z qishlog'ida Akmal akamizni to'ylari mana bo'lib o'tdi. Endi Ko'pkariga bu maydoniga borishdan oldin sizlarga solimlar ko'rsatamiz. Mana to'ylar ko'rinyapti. Aka, to'ylar, anavilar, zolimlar ikkita ko'rsatib. To'y bor, to'rtta tana. Mana bu uloqlari, qo'ylari, tana bittasi nega ekan qolgani aftidan. 14 ta uloq bor. Bittasi bor, uchta qo'chqari bor. Uloqlar bor 14 ta. Undan tashqari pul Pullar bor, aytiladi. Momo tuyin, Momo tuyin. Tilla, ikki moshina bor. Aka, Uchta katta taka. uchta takalar bor. Akalar mana takani 60 tikyapti. kilodan takalar. 60 kilodan takalari bugungi Ha. to'yda. Uchta takasi bor, bittani tikyapti, ikkita mana bu yerda. Hey ko'kkarini azaldan ota bobom kasb qilgan, asli bu ko'kkarini alpomishlar kashf qilgan. Ot minmagan erkaklar ot qadrini bilmaydi, otning mehrini bilmagan ko'pkariga kelmaydi. Duo qiling, ayting. Amin. To'ylar yaxshi o'tsin. Ko'pkarni eson omon, sog' salomat ko'pkarni chavandozlar ajratsin. Nimajon yana to'ylar qilsin. To'y arqomoqqa uzilmasin. Xudoyim taolo hammani shunday yaxshi kunlarga yetkazsin. Amin. Amin. O'z qishlog'ida bizni mahallamizda katta to'y. Jiyanimiz Akmaljon niyat qilib sizlarga bir haq bermoqchi. Zotlarimiz ko'p. Ajoyib chopasizlar. Halol, pokiza, janjal qilmaysiz, bir-biringizni sirtingizdan olmaysiz. Zot uchun talash qilmaysiz. Ko'pkaridan hech kim boy bo'lmagan. Boy bo'lsa ota bobomiz boy bo'laydi. Chiqing, joy ko'p. Bu palvonchilik yigitni ori, ot choptirish bu hurmat, e'tibor. Shuning uchun otbozlarga ham, chavandozlarga ham insof tilayman. Insof. Insofli bo'linglar, barakali bo'linglar. Zotimiz ko'p. Ot tashlaymiz, moshin tashlaymiz, tilla tashlaymiz. Akmaljon to'yiga asqani keling. Akmal. Kel jiyan. Bo'ldi, uyga aytamiz, olib keladi, kel bu yoqdan. Uyga ketdi. Sham ol, sham. Shamni yoraman, bor. Tez qo'lingni ochaman. Yaxshilab o'tkaz. Jilovni olib. Tikka bu. Indama, indama tikka bo'lsa, indama, indama. Indama. Indama teginma, teginma. Mahkam bu, urma otini urmay tur. Indamay tur, indamay tur. Indama, indama, mahkam bu, mahkam bu. Mahkam bu, indama, indama. Qaytaraver, qaytaraver. Bu yoqqa qaytaraver jilovni. Jilovni qaytar bu yoqqa. Kamazga qaytar. Olib ketdilar bilet. Tush sham, tush. Olib kelyapsan, olib kel. Olib kel. Ha, tashlash yerga. Rahmat. Teginmanglar takaga. Teginmanglar yigitlar, bostiringlar. Bostirib turinglar, teginmanglar. Ha, palonlar kelinglar. Kelinglar qani? Kelinglar. Mana shunday. Palonlar, ot haydamay turinglar, ot haydamay tur. Gapni eshitib baring. Gapni eshit. Yo'q, gapni eshitib baring. Yaqin kelinglar, yaqin. Mana shunday qilamiz yigitlar, qaranglar. Men endi ko'p to'yga yurganim yo'q, bu yil bitta ikkita to'yga bordim, tartib yo'q, intizom yo'q. Hurmat bilan bir-biringni chopasan. Mana shu Akmal jiyan endi ot oldi, mana sizlar qo'shilib davrlaringga. Oilasi ham qarindosh, onasi ham qarindosh, otasi ham qarindosh bizga. Bizning ruhimiz shunday. Yigitlar hurmat qilasizlar bir-birlarini, hurmat bilan chopasizlar, g'irrom qilish yo'q. Ilohi amin. Mana shu bugungi to'yimiz yaxshi o'tsin. Mana to'yda umidvorlar sog' salomat kelib, sog' salomat chopib ketsin. Ilohi amin. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma xalaq, min sharri ma ghasiqin izza waqaba nasafatihi fil qad husnul zahzat. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun va salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mana shu duoni sizlarni, mana to'y qilgan odamlarni ota-onasini o'tib ketganlarni o'qiy boshlaring. Ruhlari shod bo'lsin, to'yimiz yaxshi bo'lsin, hammangni omading bersin. Rabbana atina fid dunya hasanatan va fil oxirati hasanatan va qina azoban nar. Rahmat ya Rabbi, Allohu akbar. Haydaysan. 5 ta qo'lga tashlayman. Ha. 5 ta qo'lga tashlayman hozir. Hayda. Qara, tartib shunday, hammanglar bilak churib maydasin. Qo'lchilar maydasin, qarang. Takani pochasini olasan, egarga solasan, yaqin oshirasan. Farhad aka qo'lingizni oching, oching. Voy Farhad aka. Hayda. Hayda. Farhad aka. Hayda, o to'yxonada. Hayda. Farhad akaga ber qo'lni. Bir sarka. 300 ming. Hayda. Mana shu to'yni boshiga birinchi jonli mol tashlash kerak. Bu to'y Xudoning xazinasi. Urganida mana shu bakovchilikni ham, tartibni ham o'tirdi. Qarallaysan. Haydov, qo'lchilar ham haydov, ipchilar ham haydovlar. Taka ko'tarilgandan ot sir bor, pochani shunga soyag'ingni oshirganda bitta ham qo'lni ham zo'lasan. Qarallaysan. To'yxonadan bir sarka 300 ming. 50 metr chiqarib olasan. Ta'min olim kim g'irromga o'tirma. Men ular bilan izoh bermayman, bilasan baring. Qarallaysan. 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 Mahkam bo'sham, qarallaysan. Qarallaysan. Halallaysan, qo'lingni ko'tarma. Halallaysan, otni yerga solsin. Taka yerga halallaysan. Qo'l ko'targanga javob bermayman. Otni jiloni qaytar, qo'lingni ko'tar. Qo'shib beraman. Hadan bir sarka 300 ming. Qo'shqil qilsa, qo'shqil qil. Takani boshini tikka qilmay qo'shqil qil. Halallaysan. Taka yerga. Takani qo'shqil qilib ko'tarib yeganni qo'shib chiqarib, qaytar oyog'ingni oshir. Qo'ling takaga tekkandan jiloni qo'yasan, ot jiloni. Bir sarka, qo'sh sarka 600 ming, 50 metr chiqarasan. Agar ayrilmasang birdaniga hammasi bilachirga tashlayveraman. 5 minut vaqt. Halol olasan. 600 ming so'm qo'sh sarka. Sarkalardan bir emas so'yasan. Boqilgan. Ya'ni, yana savdogar borlik, ha, iloji yigitlar. Xudo qonni tug'ilab, qonni ochma. Halallaysan. Bir-biringni urma, halallaysan, ikkatli. Halallaysan. Qo'lda faqat, qo'lda. Bo'sh boychani olib yigadi qochsa enkaymasdan, bo'sh boychani ol. Qo'sh qo'llaysan. Halallaysan, ko'rib turibman. Halallaysan. Halallaysan, taka yerda, qo'lini ko'tarma. Halallaysan, ko'tarib uzatyor. Ota Zorrani bolasi. Haligi Hazradan Nori polvonni Zorra deb oti bor, Avro polvon chopaydi. Ha, shuni lochinga olib beruvdim. 30 millionga olib beruvdim, pul qadr bor oti. Ha, shuni bolasi. Madadjon keling. Halallaysan. Halallaysan. Bo'ldi Savrin, takamga o'tkaz. Savrin. Yomon jo'rsin, haydamay otdi. Bittaga olti takam o'tkazib beraman. Kelaver, kelaver. Ha, kelaver, kelaver oting bilan. Ha, sal chidamaysanmi, va. O, malades. Hayda bostir. Bostir, polvon keling uzatib beramiz. Keling. Bostir degan joyga, bostir, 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 bostir. Bostir, bostir. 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 Qo'lingga chopasan. Qo'shsarga 600 ming. Shomurodjon, takani maydasi shu, biza taka boqamiz, sizlarga o'xshab qir yurmaymiz ko'chaga. Ey, gala xo'ja. Kecha ishkining chiqib qo'ydi. Bilan Shomurodjon. Mana hamma maydasi, hayda hamma. Taka ko'targani bo'sh-bo'shani solaver. Bilan kimurmi? Boshqami uzib ketasan. Halallaysan, qo'lga chopasan. To'yxonadan 600 ming so'm qo'shsarka. Qo'shayin yana. Kimga kerak? Asta-asta Nexia'ga o'tamiz. Nasib bo'lsa. Daston uchastka buva, Daston buva, keling zot beramiz. Qo'shsarka. Halallaysan. Halallab olasan. To'yxonadan qo'shsarka. 600 ming. Halallaysan. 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 Bo'ldi halal. Sen bola ot qanday Chirashdanmi, qaydanmi? Chirashdan bermaymiz. Isqishlarga halal. Qo'ychi polvon. O'zini oti, oting otilmaydi. Do'stim deya ot bilan edi, halal. Qo'shsarka 600 ming so'm. Bostir aytaman, bostir yana qo'lga aytaman. Mana cheka. Mana. Bering. Olib qo'ychi polvon. Hayda. Hayda aytaman. Hayda. Hayda aytaman. Hayda. Qo'lga chopasan. Hayda. Akmalni o'tkir bojasining nomidan qo'lga chopasan. Taka yergami? Yergami? Lochin. Hayda. Bir kamas shibini bor. Ustiga $100 bor. Abror, sen ayırsang shu bunga kerak edi. Oxirdan hayda. Hayda. Nima qilsang ayir Abror. Kamas shibin kerak. Hayda. Halol. Qo'lingga chopasan mana. 5 ta zot aytaman, 5 oyi mana shu zot. Ha, oldingi zotimiz 2 million so'm bo'ldi. Pulga solsalaring. Ha, bu ham 2 million oshyapti mana. Halol olasan. O'tkir bojasining nomidan $100. Halallaysan. Halallaysan, halallaysan. Qo'lga chopasan. Ayog'ingni oshir. Halallaysan. Oldiga o't. Halollaysan. Halollaysan. $100. Odamlar 5000 ta qish tashlayapmiz, shibin tashlamaymizmi deb o'tib turamiz. Halollaysan o't. Halollaysan o't. Halollaysan. Yaka ko'rsatmasang bermayman, halollaysan. Qo'ychilikni qilasan, halollaysan. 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 Halollaysan to'y. Halollaysan qara. Halollaysan. Halol. Kam. Kezayirga odamlar qilma olimga. Takan o'tkazinglar. Yo'q bo'ldi, demasang lochin ayt. Hozirgi $100 qayerdan seniki? Qaysi sovxoz? O'zimizda ikkinchi sovxoz. Ha, ikkinchi sovxoz emas, o'ris qishlog'ida oldim. Ikkinchi sovxozdan Ilyos polvon otdimniki. Ha, azukamiz afg'on ekan. Halol. Happa halol. O'tonboydan azukamizni afg'on ot ayirdi. Azizdan to'yi bor, o'zim tashlayman. Halol. Mana o'tdir. Doldirdi bering. Qara, qo'ymaysan, shibindan olasan. Haydamayman, haydamaysan. Baqa o'tkaz. Hayda. Hayda, katta zo'rday deb hayda bostir. Lochin do'stning nomidan Akmalni. Hayda. Bir sarka. Ikki sarka. 200 ming. Mana qo'lingga chopasan. Qo'sh sarka. 200 ming. Halollaysan. Halollaysan takayirga. Bir o'zing ketma. Halallab olasan. Hosila degani egasi Lochin jiyanim nomidan. Qo'sh sarka. 200 ming. Qo'shaymi? Bor, yana qo'shdim. 300 ming. Qo'sh sarka 300 ming. Halallab olasan. Men mayda zot tashlamayman. Otvozga ham, chavandozga ham barobar. Halallaysan. Halallaysan qo'lga. Halallaysan. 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 Halallaysan qo'lga chopasan. Qo'lga chopasan. Qoldi. Zot tushunmas endi bir yosh yigit. O'zing bilasiz. Kecha. Mahkamlar solmaysan, yuqori chiqadi deyapman. Enkayib ketasan. Hay, taka og'ir ekan bu endi yosh yigit bo'lib. Mana, aka, bering. Arazlama to'yda. Ha, bu yosh. Nima Kazir, halallaysan. Halallaysan. Birov to'yni seni qarzing bormi? Yo, bu berding menga. Halallaysan. Halallaysan o'sha yakka qo'shmasang bermayman. Taka yerga halallaysan. Yosh bo'lsang uyingga o'tir. Halallaysan. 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 Bo'ldi halol. Aka. Ipsallikmi? Tag'in ko'tar, tag'in. Lochin nima bo'ldi? Ha, bo'ldi mana. Mana aytgan odamimiz beradi mana. Halol, mana chek. Hurmat qilinglar. Halol. Kim bu palon? Oting nima edi? Qaysi xo'jadan? Bo'pti, halol, Shohri palon. Ot kimniki? Ha, Xonaqadan Shavkat jiyanning rembosi. Halol. Bering zotini. Qara, taka shaqam, hayda taka aytaman hozir. Hayda. Takani bostir. Bir tasha, jiyan buyoqqa bir tasha, bir. Shamjon buyoqqa bir sham qaytarib qo'y, qaytarib qo'y. Kerak qo'yasan, mashinaga qo'yasan sham, mashinaga olib kelasan. Nariqa, nariqa, namya bir, namya, yana bir aylantir. Oh. İşte. Sham. Ha, bo'ldi, hammasi g'irrom bo'ldi mana. Sham ke. Qani sham? Sham polvon. Ot kimniki? Bo'ldi, hozir kecha bo'lsa aytamiz bo'ldi. Sham polvon, oling 200 mingni, qo'lingiz ochilsin. Haydang. Mana qo'lga chopolmaysizlar, g'irrom qilasan baring. Palon otini bermadim. Shavon izlab topilmayapti. Ulug'bek berma, asal olsin. Endi o'zing oching topadi, hayda bostir aytaman. Bostirib aytaman endi bo'lmay ekanmi? Bostir. Qo'lga tilag'in endi menga o'tirsang olim yo'q. Bu bos. Ya. A qo'lga aytaman, bor bostir bo'lmasa ya. Baring qarab o'tirsa ko'chaga ya. Ya. Abka qo'l ayryapti hozir ko'rib turibman. Bermasa xafa bo'lasan baring. Ya. Mana to'rtta zot aytdim, bari ukam ketyapti. Hayda aytaman. Hayda. Yana mana shuni qo'lga aytaman qani. Ha, hali yengilishi bilan kattalar ham bor takani. Hayda. Akmal jiyanni kursdoshlari nomidan 300 ming. Kamazon o'tkazilsan 400 ming. Piyodaga o'tkazilsan 500 ming. Aylantirib yakka qilib kamazday tashlasan 600 ming. Ol, halallaysan. Yana qo'shaman. Kim bayroq qilib ayirsa qo'shib beraman. Qara, hayda amma, nima qaraysan baring. Hammasini qo'li yara, qo'li ishlamaydi. Halol olasan. Akmalli kursdoshlari nomidan 600 ming. Abror polvonga 100 ming bir so'm beringlar. Bunga ham beramiz. Iskandar ki, Pirmishon ki. Qadrdonlarni esladikmi? Beramiz hammasi zot. Kalla yerga to'ng'ayapti mana. Bo'ldi halol ki. Men nima qilganimni nima bilaman? O'zingni bo'g'ib ayladimi? Egarga qo'yib, qaytayib qo'ysa ekan. Kim bakon? Taka savrin. Yozinglar. Yana shu aka yozib. Taka almashtiramiz, olib keladi takani. Kim ayirdi? Javlon polvon. Ot kimniki? Ha, Sharsabizdan Mannon Hoji buvani millionchi oti bilan Javlon polvon ayirdi. Bu ham kallasini ko'tarolmaydi. Zallan chiqib tirnoqqa qilmaydi. Maydaki bu. Boshda taka yurganman. Birinchi yuring toq. Menga g'irrom qilmaysan, kapitalni qo'ling ko'tarmaysan mana. 50 metr chiqarib otni qaytara olaversan, premiyangni beraman sizga. Halallab olasan. Lochin qara. Takani oling, drayter, o takani. Drayter takani ol. 500 ming so'm. Birinci qo'shlig'ini ayirgan do'stim otni egasi Oq Mirzo bobo. Nomidan. Mutakan olmaydi bormaymi? Hey! Halallaysan. Halallaysan davra pana bo'lar jilovini. Ha! Ha! Ana buni qo'ysang-da, halol. Men kayf qilaman. Sen nima qilaman? Kallangni ko'taraman, qo'limni chapaman. Deb ishlaringga chiqar. Boshliq bola meni oshna, mendan necha marta topgan. Salomatmisiz, may. May. Salomat. Mana. Beringiz. Mana. Chetkir bo'lsa meni savdoshim bor. Rahmat oshna. No'xat chetkir bo'lgan. Ha, topadi. Mana boqib ham ber. Ber boqib ham 100 ming. Boqib eng katta biz ustozimiz. Ber. Bizlar to'ylarimizni kelib turing boqib. Har doim kelasiz, rahmat. Ha, hoji buva, rahmat. Davron polvon keling. Davron polvon keling. Davron polvon ot kimniki? Rustam Hojibonov Vandam oti bilan Davron polvon halol ayirdi 500 mingni mana. Olib bering, halol. Hayda, taka yurgan bostir. Bostir aytaman. Bostir. Qarang, to'y bo'ladigan nevaramizni do'sti bor. 55 yoshli yigit. Shu yigit o'zim borib tomosha qilaman, bir zot tashlayman degan ekan. Zot tashlaymiz. Umidjonning nomidan, Umid nevaram nomidan bir shartga 500 ming yakkalab ko'rsatib olasan. Avropadan bostiring, o'rnatdi. Umid nevaram nomidan bir shartga 500 ming. Halol olasan. Jilon ko'taring, jilon ko'taring, Avropa, jilon ko'taring. Halollaysan. Bir sarka 500 ming. O'nglay beringlar. San. Halollaysan. Halollaysan. Endi katta falonchining zotashisi to'g'ri keladimi? Ochimboy. Qo'lni tirab kalta bo'ldi. Yana shunday qilsangiz bermayman zot. Keling, ot kimniki? Izi sovrin. Azizboy dolmasi. Endi bir Raisboni ukasi ekan, ukalar otini minib ber ekan deb kalta qilmaydi, cho'zib og'ayni. Hurmatingiz bor. Rahmat. Xo'sh, Azizboyni olmos oti bilan Lochin polvon ayirdi. Halol, bering pulni. Bor, chekka bog'lab oling. Bostir marra qo'yaman, bostir. Bostir marra qo'yaman. Bostir. Bir qo'chqor 300 ming so'm. Halallab yaki ko'rsatib kamaza qaytarasan, pastga tushirmaysan. Halallaysan. Bir qo'chqor. 30 kilo go'sht bor qo'chqorda, hazillashmanglar, Rossiyada yuborgan. Halallaysan. Halallaysan. Halallab olasan. Jilovini ko'taravermay uni. Halallaysan. Halallaysan. Bir qo'chqor. 300 ming so'm. Qara ko'tarilib halallaysan. Halallab olasan. Halallaysan yoki ko'rsat. Halallaysan, chizasan. Qaytarib yur jilovini, qaytarib yur. Yo'lda qoladi. Qo'l og'rib qolmaydi, ot jo'nagandan keyin taka yengil bo'ladi. Qaytarib yuborib, cho'zolmaysan bari. Joning chiqib ketadi, o'zi ot sal chiqqandan tortib oladi, champion sohibdan deb. Shovdan Ismat Bovon Dovuli. Kim chavandoz? Uzundan Muhi polvon. Ha, Muhi Niyoram cho'zib tashlar. Uzundan Muhi Niyor ayirdi. Shovdan Ismat Bovon Dovuli bilan bir qo'chqor 300 ming so'm bering. Mana. Ikkita bir qo'chqoringni. Bostir taka yergami? Bostir. Bostir katta aytaman. Ol bir sarka. Ustiga 300 ming. Halallab olasan. Halallab olasan. Halallaysan. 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 Halallab olasan, menga aql o'tma. Halallaysan. Halallab olasan. Ustiga bir kilami ham bor Moskovskiy. Ya bor yana 200 qo'shaman, 500 ming so'm. Bir sarka bir gilam kamaga qo'yasan. Sen halallaysan, chuvillashma. Otib ko'tarangma. Halallaysan. Ko'tarangma otni. Halallaysan. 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 Tashlama, halallaysan, qaytarib yubor. Halallaysan. Bo'ldi halol. Bo'ldi zavrim. Hammasi jiyan. Kalilindan sohib. Ha, Kalilindan, o'zimiz Kalilindan Sohib polvon. Ot kimniki? Qoramurchadan Xurshid savdogar tankasi. Kim degan? Xurshid savdogar. Ha. Qaramurchadan Xurshid savdogardan gazagan. Endi bizlar ko'p borib chopganmiz Esatga, Qaramurchaga, Toqora buvon yorlari. Butun bizni qarindoshlar ular. Halol. Bering. Bitta gilam ber. Bir gilam, bir sarka ber. Hayda. Pastga qarab ketsang bermayman. Kamazni tagiga olib kelasan, hayda. Hayda botir katta aytaman. Hayda, kamazni tagiga. Akmalni amakisi, to'yni egasi, Akmalni amakisi. Sherali do'stimning nomidan $100. Kamazga o'tirdi yonimga, bo'lmasa bermay olib kelmasang. Halol olasan. Ko'tarasiz, eski kamaz qo'ygan joy ochiladi, bu tostomonni ko'tarasiz. Shu to'g'risiga. Bizlar yo'limizni ochib qo'yamiz, yo'lni men kolxozga rayosat o'zim qildirganman. 50 kilo, 70 kilo qilasizlar. Ana shunda ko'pkari mayin bo'ladi, odamlar chiqib qochmaydi, otni zo'ri bilinadi, yigitni zo'ri bilinadi. Odamlar quvaladi, odamlarni otga bostirib uyat bo'ladi. Otingiz boya bir qimillaganga, ayrilganga edi beraylik. Chetga tortib ketdi. Qo'lni oching. Qizlarim bor, hali yursin baring. Dixanayni to'g'rilab baring. Qo'chqorlarim bor. Ha, oladi qaysimiz? Keldi, qarang. Ana oldi. Jarga tashlab ketdimi deyman. Nimadirmi? Ha, jardan chiqib kelayin. Bitta mashina. Tushib ketdi. Aylantirib kel, aylantirib. Bildingizmi? Qara, avval bo'lib qo'lni oching. Taka yerganman. Ochil qara, shu zotni o'zi. Sherali buvon nomidan mana yonimga o'tiribdi mana do'stim. $100. Akmalni amakisi. O, Kejiyan, Hamijonki. Ber 100 ming Hamid buvoga. Kejiyan. Qo'lni oching, 100 ming bering. Mana. Endi bu mana qaytarolmaysan, mana, ber. Halallab olasan. Sherbuvon nomidan $100. Olsam. Shamtush. Takani takadan o'tkaz menga, o'tkaz, otni o'tkaz takadan. Ol davron. Shunqor qani, shunqor kiyami, shunqor ke qo'lini ochaman, shunqor. Shunqor. Qo'lini ko'tar payda. Bo'lachi. Qaytar. Qaytar akkalab, tashlama, tashlama. Halol. Ayni ko'rsatib tashlanglar. Polvon Dillukamni jiddi samonmaydi, halol. Hayda botir aytaman yana. Akmal doldirib ber, mana chek. Chektoda doldirib ber. Chektob qada chektob. Rahmat. Bostir aytaman, bos. Hayda, ho'kiz aytaman. Hayda. 83 sinfdoshlarim nomidan bir ho'kiz. 83 sinfdoshlarim nomidan bir ho'kiz. 300 ming so'm puli bor. 50 metr chiqarasan. Asizga qo'yni och. Kelay. Boshim beramiz, boshim beramiz. Halallaysan. Halallaysan Shunqorjon. Ayo o'tkaz. Urma, urma, urma. Otdan o'zingni otingni, urma. Halallaysan. Halallaysan, qaytarib yubor. Qaytarib yubor, halallaysan. Qaytarib yubor, halallaysan. Halallaysan, jilovni qo'yib yubor. Bo'ldi xolos. Shunqor. Bo'shashib ketma. Sharavash kolxozi chavandozlari bo'shashib ketmanglar. Qo'lga tekkani cho'zasan g'ang'iladi. Indamay turib gaplashaman. Sendan so'raganim, kel Shunqor. Jar kelami, qir kelami, qo'yib yur jilovni. Kim oti? Baxtiyor buva, Baxtiyor Xudoni oti. Erka Jiron, Baxtiyor haqiqiy otvos. Shunqor polvon bir ho'kiz 300 ming so'm halol. Erka Jiron ham reklama qiladigan ot bo'ladi nasib bo'lsa. Mana chek, pulni bering. Lochin ber pulni. Takani kattasi tushiriladi voy. Otingni almashtir, yana kattallashtiraman, ko'p qarorni kattalashtiryapman. Ko'risiga qaytamiz. Aytaman. Hayda bostir. Hayda. Bostir katta aytaman. Takaga o'tkazibdi. To'g'ri ekan bu. Hayda. Hozir Rossiyadan bitta jiyanim keldi. Hozir. Bojonni bolasi. Shuhrat. Udar ot egasi. Hozir ertaroq boshga yetib keldi shu bola. Shu yigitning nomidan $100. $100. Sovrin, sovrin, sovrin. Shunday qilin. Sovrin, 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 sovrin. Ruslanni Dilbar momosi, Ruslanni onasi. 500 ming so'm. Bir tilla. 50 metr chiqara olasan. Halallaysan. Billa billa billa. Bayda tuxum tashlayapman qonni. Nima tugul. Bir tilla 500 ming so'm. Ruslan tilla olib kel. Halallaysan. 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 Dilbar momon nomidan bir tilla 500 ming, bir tugun. Umuman katta bo'ldi. Diyoring mana shu nimani tuxum tashasin. Halallaysan. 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 Bo'ldi halol. Kel polvon. Kel polvon. O'zingni Isatdan aytag'ini. Isatdan sohib. Isatdan sohib devora. Isatdan Norm bo'lgan keldi. Kesatdan norin buvani keltirilmaydi, halol. Bir tilla 500 ming pulini bering, mo'tabirini bering, halol. Keldir. Ya, unisini beringlar, adashtirmanglar. Yo'q, bu o'zi cho'pani. Bering. Mana chiqdi. Mana. Tillasini berdingmi? Rustam ber. Pulni ham ber, Rustam o'zing berasan. Ha, shu Rustam aka, Rustam. Berdingmi? Молодец. Beringlar, O'ktam doktorga. Doktor keling. Doktor keling. Zot oling. Otlar doktori keling. Doktor bor keling, keling, keling. Ber. Aka yergami? Ko'mdasham, молодец, давай. Halollaysan. Kel chavandoz. Bo'ldi halol. Usta chavandoz kim edi? Javlon polvon otasini skripkasini ayirdi, halol. Bir sarka 300 mingini bering. Mang. Sarkani oling, polvon halol. Javlon bir oq yo'l otim bor, bir qo'l manqani. Qani bo'laydi? Yonpo'lat. Mikrofondagi $100 aka hech yoqqa ketmaysan, to'ray deysan. Dotqushdan. Rossiya metal baza Murod nomidan. Akmal akasi $100. Bobur polvon teskari ketdi, mayli beramiz. Bayradan Bobur polvon, ot kimniki? Jurrayev Sohib buvon oti. Halol. $100. Tabriklaymiz. Mashinasiz haq bermaysiz, dollaringiz haq bermaysiz. Beraring. Rahmat. Do'sti taka yergami? Aman. 500 ming so'm. Ustiga 2000 rubl bor. Bu safar Kamazga qo'yasan baring, marra bo'ldi. Kamazga. Tilla. Astagfirullah. 500 ming. 2000 rubl. Bir momatigun 700 ming. Bir sarka 2000 rubl. Halallaysan. Halallaysan, nima qildirman. Avaylab jo'nat, avaylab. Sen halallaysan. Kalang ko'tarayda. Yana 30 metr qoldi. Uni iloji yo'q, uni iloji yo'q. Avu Otabek Hobizimdan ayirgandan bermayapti-ki, men hali ayirmasadan beryapman. Halol qilmasang bo'lmaydi. So'raydi men nozib borganimdan keyin, men opam bo'ladi. Bir momatigun, bir sarka, 700 ming pul, 2000 rubl. Halallab olasan. Kamazonni o'tkazsang bo'lib beraman. Halallaysan. Ola biror. Halallaysan. Bo'ldi halol. Bo'ldi halol. Bo'ldi halol. Sal ko'tarib olish kerak. Aziz Savrin. Eski polvon. Ya kim? Ya o'zimizda Shohruxlar. Oqijon, молодец, rahmat. Ot kimniki? Ya, qo'shib berishim kerak bu narsani. Xudo bo'g'gan. Qudratov Mahmadqul buvani qurol degan otim ayirdi. Halol. Bir momotugun, bir sarka, 700 ming so'm pul. 2000 rubldan ber. Mana chek. Mana buni bering, ularni olsin, qani nima? Samar. Bakovullar otiga qaranglar, muttahamlar. Bir ho'kiz. Moshin qarab uzoq yo'lga. Aktam jiyan nomidan ekan, to'g'onlamas ekan. Aktam jiyan nomidan bir ho'kiz. To'yxonadan 300 ming. Savrin. Savrin, shammini otdi. Oy, nima buncha o'rnini qilyapsiz? Savrin. Shamayda. 300 ming. Halollaysan. Savrin. Halol olasan. Olsam. Surur. Bir ho'kiz. To'yxonadan 300 ming. Halollaysan. Ot yiqil. Savrin. Sarkasi bor. Halol bo'ladi, hozir. Lochin nima bo'ldi? Lochin bo'ldimi? Beramiz, otam chavandoz endi o'zimizdan yaxshi turamiz. Ot yiqilganligiga aytamas ekan O'rnas polvon, jiyan. Savrimizni tashlab yuboring, mana halol. Qashqadaryo Shahsabz jiyanlar oti. Abbos polvon. Molchini Qo'shqaron akamushan. Ustiga 300 ming so'm puli bor. Suyunba 30 ming ko'magan ko'z. Kam bo'lsa shaharni borib olasan. Hay, buxgalterning oti. Halol. Mana pulni bering. Qo'shqarga pulni olib ket. Sham pulni bor. Taka yerga mayda. Katta aytaman ayda. Katta aytaman. Olim tog'asining nomidan. Sherboy Olimboyning nomidan. $100. 50 metr chiqarmasang bermayman. Halallab olasan. Bir moshin pisog'i ham bor, bir kamas. Odamlar qishda pisoq tashlaymizmi? Halallab olasan. To'g'rimi? Ol davron. Hojiboyni Husan qa, ol. Tosh davron, qara bir-biringga qara. Halollaysan. Halollaysan. Qo'ya davrani. Dum. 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 Bo'ldi, xolos. Davron polvon ot Rustam hoji buvasini Vandam oti. Halol. $100 bering olim. Bir mashina peshadan berasiz, bu uylanyapti yaqinda ana uy remont qiladi. To'qqiz. 10. To'yxonadan bir ho'kiz. Ol. Astag'firullah. Akmal jiyan nomidan bir ho'kiz. Akmal jiyan nomidan to'yxonadan 300 ming. 100 metr chiqarmasang bermayman. 100 metr chiqarasan. Hayda. Lochin. Ey Lochin. Halol. To'yxonada 300 ming. Halollaysan. Hayda Shunqor, hayda. Halollaysan. Ola ber. Jonlanib chiqib ketdi. Lochin soldi, Lochin soldi. Halollaysan. Halollaysan. Nima tashlab ketasan? Halollaysan. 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 Kim oting? Bo'ldi tasavvurim. Bossi. Chempion. Halol. Polvon kim edi? Sen tanimabman. Sot polvon mana. Halol. Ho'kizini bering, 300 ming pulini bering. Tabriklaymiz Nasib aka. Hayda. Hayda. Marra qo'yaman. Marra qo'yaman. Marra qo'yaman hayda. Qattiq hayda. Ol. Ol. Bir sarka. Ya sen pul sana yozgan odamlar beramiz sen. Sen. 300 ming so'm mikrofonga qo'yasan. Bundan keyin katta zot qilaman. Qo'sh sarka. Qo'sh sarka. O'tkir qaytarıyor. Qaytarıyor, tashlama qaytarıyor. Qaytarıyor. Bo'ldi halol. Oy yasha. Halol. Ot kimniki? O o'zimiz sotganmiz Baxtiyor akaga. Qamashi Baxtiyor Jo'rayev akamiz bilan tabriklaymiz. Qo'sh sarka. 300 ming halol. Bering, pulni bering. Chekka oling, sarkani oling. Tamam, taka almashtiramiz. Qara taka tashlaymiz. Taka almashtiringlar. Yo'q, menga ham dam berlar, tashlayapman, biz yotishim nima sabab, nima gap bu? Kimni? Uvatdan Nazar buvani to'rt oti ekan. Tentak to'ri. Ana bering. O'zing kayvon yigitini mana deydi. Sen chavandoz bo'lasan. Ana u Ozod degan bor, bo'lmagan chavandoz. Kel Ozod. Kel aka. Kel sen ham qo'lingni ochaylik. Kel aka, kel. Mana Ozod yog'iga otga yaxshi qaraysan, terinarchini mana. Ozodni zoti 200 mingdir sarka. Mana pulni berasiz. Mana sarkasini olsin bering. Olib tushib olsin mashinadan. Bular yosh polvonlar bilan bular tarbiya qilaman. Ya'ni bular otni hech kim otini minmaydi. Keyin ko'raman kerak. O'ylaroq. Ularni ot egasi yetib bergin. Taka yerga mayda aytaman. Hayda katta aytaman. Ot otingni almashtir. Ot otingni almashtir. Ot dursin man. Hayda qattiq hayda, katta aytaman. Hayda, avtomobil aytaman, hayda. Hali aytganim yo'q, hayda, hammang yig'il, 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 boring deysan. Hayda, biroz yana qattiq hayda. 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 Priz zotlardan bittasini aytaman, priz. Avtomobil 08 Lada. Halallaysan. Halallaysan. Qaytarasan, halallaysan. Qaytarasan. Bo'ldi. Bo'ldi, halol. Endi mahkam bu. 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 Halallaysan. Halallaysan. Qaysi ot? Ya olmaz, olmaz ki. Halallaysan. Ya olmaz. Olmaz hayır. Bo'ldi, halol jinoatli kesimni oldimga. Jinoatli kesim. Avtomobilni falon keling. Beramiz. Abdukamizni olma, Bobur polvon ayirdi. Tabriklaymiz. Avtomobil 08. Yo'lbola kebaqa. Hayda. Hayda. Taka yergami? Hayda. Hayda. Nodir tog'asining nomidan 100 ayting, 100. $100. $100. Jonpo'lat ot topki, Jonpo'lat qanisin? Jonka. Jonka bu yoqqa kel. Tezroq kel. $100. Abror kirgin, Abror charchab ketding. Kel bu yoqqa. Haylashib qol. 1 gilam $100. Ko'tar shunqor, ko'tar. Ko'tar shunqor. 1 gilam $100. Jonga, sanagi. Halallaysan. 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 Halol, halol. Halallaysan. Halallaysan, dunyoga tashlama. Ajrashgan yo'q, ikkov tashlab. 1 gilam $100. Ha, Jonpo'lat. Jonpo'lat. Bak kelo. Halallaysan. Nodir tog'asi nomidan 100 dollar. Bir gilam. Yakkalamasang bermayman. Halol olasan. Ol davron. Shamoyda. Yoqqa aytaroq, ey. Qayga? Yo'q, bu yoqqa aytar. Maktabga borasan? Mayli, ko'zingga qarab bor. Jonpo'lat 100 dollar. Otamni oti bo'lsam ayirmasin, nima qilay? Ha, to'ylanishga qolamay, qanday qilay? Halollaysan. To'yni buzma. To'yni buzsangiz otingiz kerak emas bu. Otni unaqa menga. Bir kuni qilmang. Katta bo'ldi, katta. Va bir kuni qilmang, ot kerak emas bunga. Halollaysan. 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 Takayirga. Hamma jo'nasa olaversa nima bo'ladi? O'ylab qarasa. Hamma emas, bu ot. Chiqsa beryapman, to'y buzyapsan. Bu men to'yingizni buzganim. Nima uchun baqirasan? Yo'q, halol emas. Halollaysan. Ha, meni olimga chiqib kelgan, shuncha zo'r tashlayapman. Endi xulosa davronmi boshqam berilmagan ham berilmaydi, tamom. Qo'y. Halollaysan. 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 Halollaysan taka yerga. Halollaysan. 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 Halollaysan taka yerga. Bizim nomidan to'y bolani Ukrainadan kelgan 100 dollar. To'yxonadan bitta maska eski gilam bor. Halollaysan. Pul, pul, pul rolni qaytarsa qo'y halollaysan. Halol. Hammaning ayirsa beradi, hammaning ayirsa. Halol, ke chavandaz. Ke. Kimni oti? Ke. Qayerdan? Sharsabizdan Quvondiq rais bo'lib, polvon kim? Abbos polvon. Mana 100 dollar bir gilam. Nodir dollar deb edingmi? Gilam Qani, katta hozir. Bostir, hemen qorning ochgan. Soat nechi bo'ldi? Tugataymi? Hayda. Hayda bostir. Bostir. 50 lira bo'ldi. Bostir. Bostir. Mana 50 million. Davron otni almashtir. Davron otni almashtir. Davron otni almashtir. Hayda. Nodir Jiyan o'g'lim nomidan bu Ukraina. Hayda. Hayda. Hayda durust. Durust hayda. Durust hayda. Durust hayda, hayda. Hali aytganim hayda. 100 dollar. 100 dollar. 100 dollar. Ustiga yana bir kurpasi ham bor. Xotin yemay o'tasan. Yakka chiqarmasang deyman. Ukrainadan kelgan ko'rpa ham dollar ham. 100 dollar. Halollaysan. Abro boshqa otmi? Oqyollimi Abro? Toshbay turib olib chiqsin. Istamika, hayda. Ko'chayda. Shamlaydimisan? Halollaysan. 30 yil qaytarasan. Halollaysan. Halollaysan, qaytarib yubor. Qaytarib yubor, tashlama. Ana bunday qo'yadi otni. Ech jonimdan halol. Kel bu yoqqa. Deyman. Armonga qolma. Kel. Bitta ko'payib beringlar. Kel. Polvon kel. Kel, bizni otni minmasang ham beraman, kel. Mana ajal ko'rpa $100 bering. Javlon polvon. Mayli, mayli $100. Ot kimniki? Mayli, o'zi ol $100. Shirinbuloqdan 45 Komilniki. Ikkita zot bor, tashlayapti. Ber dollarni. Abdulla. Baba. Qandan baba? Hayda tushdi. Rais aytay. Rais aytay. Takani bostir aytaman. Ol. Bir ya. Nima deysan? Ol. Bir oti bor. To'ya. Bir oti bor. Qaytarib qo'y tashlamay. Bir oti bor. Halallaysan deng. Halallaysan. Mana. Mana. Hayda mana. Mana. Bo'ldi, to'y qilib to'yini yo'qmi Alloh akbar. Hayda. Eshagingni bar. Kel Ulug'bek. Hammaga Ulug'bekka. Ulug' balonga. Ahmad.